Leksilerimiz davamlaştırımız hürmetli vatandaşım. Endeki mavzumunda. Rusya puhraları. Cungo'nun Balkaş Gölü'nü egallayışini çekleş doğrusu da müracaat ilan kıldı. Mavzulu haberi ötken yıl 12. ayının 31. gün Amerika vazının Xitay tili programı ilan kılındı. Abduri bu radyonun Moskova turuşluq muhbiri Beyhua. Haber mındak başlan. Moskova Cumhuriyet münasibeti qarmaqqa barğan sıra yaxşılanayotganda görünsümü lekin Rossiya Cumhuriyetni muhim tahdid deb qaraydi. Diqqat vatandaş. Rossiyanın nurg'unlagan matbuatlari va yerli xalqlar yaqinda Cumhuriyetni ayblab Balqash ko'liga tajovuz qildi deb 50 ming kishi imzo qo'yib, Jungoning Balqash ko'l atrofidan nurg'un yerni setib olib, ekologik muhitni buzib, bulg'ab tashlaganligini cheklash to'g'risida murojaat e'lon qildi. Rossiya tarafdan askariy qismlar va soqchilar ham bu ishga qatilib kirdi. Jungo-Rossiya munosabatining yuqorisida harorat ostida soğuk iqlim paydo bo'ldi. 2017 yılının en ahırkı bir günüdür Jungo ve Rossiya matbuatlari go'yodagidek o'xshash bir vaqtda xabar qilib mundaq ko'rsatdi. Jungo-Rossiya ikki davlat rahbarlari Xi Jinping ve Vladimir Putin, Medvedev ve Li Keqianglar o'zaro bir-biriga yangi yil tabriki yo'llashdi. Ular o'zaro ishonchni ikki taraf munosabatining teximizni qo'yiq taraqqiy qilishini ko'zlashdi. Lekin aloqador matbuotlar g'arazlik tashviq qilib, ikki davlat munosabatining do'stona ekanligini targ'ib qilayotgan bir vaqtda Rossiya jamiyati va fuqarolarning Jungoga qandoq nazar bilan qaraydiganligi topdan bir-biriga o'xshamaydigan bir manzara paydo qildi. Cunguluklar Balqash ko'li atrofida yer setib olsa, Rossiya norozi bo'ldi. O'tgan yil 12 aydan boshlab Rossiya Iroq Sharq va Sibiriya rayonida yerli xalqlar Jungoning Balqash ko'liga tajovuz qilishini cheklash, ekologiyani buzishini to'xtatish, Jungolikning Balqash ko'li yerlarini setib olishini to'xtatish to'g'risida imzo qo'yish, murojaat e'lon qilish faoliyati borgan sari yuqori to'lqin ko'tarildi. Bir ayga yetmagan vaqt ichida Rossiya Dumasi yuqori palata raisiga yozilgan xat hamda Rossiyaning prezidenti Vladimir Putinga chiqarilgan murojaatnomaga 50 mingdan ortiq Rossiya fuqarosi imzo qo'ydi. Balqash ko'lini Xitoyning egallashidan qutuldirish to'g'risida xat va murojaatnomada bundoq deyildi. Irkutsk oblasti ve Balqash ko'li qirg'oqlaridagi Listvyanka kentida 10%dan ortiq zamin tuproqqa Jungoliklar ega bo'ldi. Bu yerda Xitoylar to'pa ag'dirib, o'rmon kesib, istihorat demilish uylarni selish qurilishi bilan shug'ullanib, o'zlariga uy solamiz deb amaliyoti mehmonxona selib, Jungodan Balqash ko'liga sayohat qilgan jungoliklarni qarshi oldi. Nurg'un kishilar Balqash ko'li sayohati ekologiyaga tahdid elib keldi. Navbatda g'arb sayohatchilar Rossiyada ozayib ketdi. Jungolik sayohatchilar Rossiyada ko'payishga boshladi. Murojaatnomada bundoq ko'rsatildi. Zo'r bir turkumda yetib kelayotgan jungoliklar Balqash ko'lining tabiiy muhitini yovuzlik bilan yakson qildi. Jungoliklar solgan mehmonxonalarga chiqqan pastgina suvlar kichik daryo aqllarga qo'shilib Balqash ko'liga quyildi. Söp-süzük Balqash ko'lini bulg'idi. Nurg'unlagan Rossiya matbuotlari, hatto Kreml sariga yaqin bo'lgan matbuotlarmi bu qatimqi jungolikqa qarshi turish, imzo qo'yish faoliyatlarini xabar qildi. Hatto ba'zi matbuotlar Jungo Rossiya kengaymichilik qilyapti. Jungo Balqash ko'lini tarixda Jungoning zimini
zimini idi deb hesaplaydı deydigan mavzularda xabarlar tarqitishga başladı.